O'ziga bo'lgan самооценка, ya'ni ishonchni pastligini bir daqiqada ko'tarib qo'yamiz. Demak, boshladik. Diqqat bilan eshiting va so'zlarimni qaytaring. Qabul qilaman, tan olaman, qachondir mani o'zimga bo'lgan ishonchimni cheklaganman va o'sha cheklagan daqiqa kunimdan boshlab ishlayotgan bu past самооценка ni bekor qilaman. Qabul qilaman, tan olaman, agarda qachondir mani ajdodlarimda o'zini unga bo'lgan ishonchi juda yuqori bo'lganligi uchun tilga tushib ketib yoki kaltak yeb yoki gap bo'lib ketgan bo'lsa va o'zini ko'rsatmasdan спокойно bir chekkada yursa, boshi tinch bo'lganini ko'rgan bo'lsa va shuning uchun ham o'zini ko'rsatishdan, o'zini namoyon qilishdan, o'zini olib qochish mani ajdodlarimda bo'lsa, man bu darslardan, bu dasturlardan voz kechaman. Bu mani dasturim emas va va'da beramanki, hattoki ajdodlarim shunaqangi bo'lgan bo'lsa-da, man lekin o'zimni namoyon qilishga tayyorman va ulardan, ularni a'zosiligimcha qolaveraman. Garchi ularni xohishidagi bo'lmagan bo'lsam ham, ya'ni ular kamtarin bo'lish, o'zini namoyon qilishdan qochgan bo'lsa, lekin man самооценка mni ko'tarib, o'zimni namoyon qilishni xohlab, buni davom ettirsam ham, man ajdodlarimni davomchisilikda davom etaveraman, davomchisi bo'lib qolaveraman. Qabul qilaman, tan olaman, mani o'zimga bo'lgan sog'lom самооценка m juda yuqori va insonlar bilan munosabatim ham a'lo darajada. Ana endi chuqur nafas olib chiqaramiz va nimani his qildingiz? Agar yengillikni his qilgan bo'lsangiz, bu judayam zo'r ishlabdi degani. Buni qayta qayta takrorlang va boshqa mana shu narsalarni, самооценка ni aslida qachon sizga shunaqa bo'lib qolganini bilishni xohlasangiz, unaqada shaxsiy sessiyaga taklif qilaman va 20-dekabr yangi orzular kursimizda biz самооценка, munosabat, pul dasturlari, hammasi bilan ishlaymiz. Hoziroq bizga murojaat qiling.